Meni sen chaqirdingmi? Oyliklar qiroli bo'lmush soyalar monarxi. Bu yana nimasi? Bu nima bo'ldi o'zi? Odamzod, insonlarni yo'q qilish kerak. To'xta. Sehrli tosh allaqachon boshingdan olib tashlangan. Endi monarxlarning buyrug'ini bajarishing shart emas. Ovchi so'njil bu maxluq tilida gapiryaptimi? Buni qanday aytishni bilmayman. Tushunarli. Demak, soyalar hukmdori seni chaqirganda shunday bo'lar ekanda. Xo'sh, unday bo'lsa, ajdarlar qirolining sodiq quli o'zining yangi hukmdoriga bosh egadi. Ajdarholar qiroli. Ha, hukmdor. Men yovvoyi ajdarlar qiroli, opatlar qiroliga xizmat qilganman. Qanchalik katta g'azab. Uning soyali askari bunchalar kuchli ekanligiga ishongim kelmayapti.